Assalomu alaykum paxta ishqibozchilar, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Bizda hop Buxoro shahrida paxta ishlab chiqarilyapti. To'y paxtalarimiz 45 kilolik. Bunimiz 45 kilolik, 50 kilolik. Imetteni. Metten paxtalarimiz mana. 20 kiloliklarimiz. Hop. O'zlaring ko'rib nima qilaverasizlar. Jolli, zo'r. Vixti zo'r. Zakazga ham chiqarib berilaveradi. Manzil Buxoro shahrida.